Keyingi foramiz DAF'ni yangiroqdan so'raganlar uchun ko'rsatib o'tamiz. DAF Euro 6 2015 yil ishlab chiqarilgan, probeg 650 000 km yurgan. Pritsebi Kogel 2015 yil ishlab chiqarilgan, ishlab turgan, texnika holati yaxshi. Narxi komplekt ravishda 62 000 dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 93 bilan 702 22 28 telefon nomeriga telefon qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Bu furamiz Toshkent viloyatida. Marhamat. Keyingi furamiz kompleks sotiladi. Man 2016 yil ishlab chiqarilgan, probeg 670 000 km yurgan, Euro 6. Pritsebi Kroni Mega 2016 yil ishlab chiqarilgan. Komplekt ravishda 63 000 dollar deyilyapti, yana kelishiladi. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 93 bilan 702 22 28 telefon nomeriga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Marhamat. Keyingi texnikamiz, ya'ni pritsep sotiladi. 2007 yil ishlab chiqarilgan, saf mos utka balonlari 50-60% atrofida, narxi 15500 dollar deyilyapti. Faqat naqdga sotilar ekan. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 99 bilan 752 1300 telefon nomeriga telefon qilib bu pritsebimiz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Marhamat. Bugungi video roligimizdagi eng oxirgi texnikamiz, ya'ni furamiz kompleks sotiladi. DAF 2001 yil ishlab chiqarilgan, pritsebi esa 2000 yil ishlab chiqarilgan. 19 000 dollar deyilyapti komplekt, yana kelishiladi. Ishlab turgan texnika deyaptilar. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 90 bilan 915 93 95 telefon nomeriga telefon qilib bu furamiz, komplekt furamiz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Adilni ham sotlar ekan.